Bugun Toshkent-Urganch-Toshkent yo'nalishi bo'yicha qo'shimcha reys qo'yilmoqda. O'zbekiston havo yo'llari aksionerlik jamiyati 26 avgust kuni Toshkent-Urganch-Toshkent yo'nalishi bo'yicha Nukus shahriga oraliq qo'ngan holda qo'shimcha reys amalga oshirilishini ma'lum qildi. Jadval quyidagicha: Toshkentdan jo'nash vaqti 9:30, Urganchga kelish 12:50. HY008 reysi Urganch-Toshkent, jo'nash vaqti 14:50. Yangi o'quv yilidan majburiy maktab formasi bo'lmaydi. Bu haqda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Xalq ta'limi vazirligi o'tkazgan matbuot anjumanida ma'lum qilindi. Xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatovning ta'kidlashicha, vaziyatdan kelib chiqib 2020-2021 o'quv yilida ba'zi an'anaviy talablardan voz kechiladi. Xususan, davlat maktabidagi o'quvchilar uchun majburiy forma bo'lmaydi. Ya'ni maktab o'quvchilari ma'lum bir ko'rinishdagi maktab formasini sotib olishga majburlash mumkin emas. O'quvchilar belgilangan umumiy tartibga rioya qilgan holda o'zi istagan kiyimda kelishlari mumkin. Moskva trolleybuslardan butunlay voz kechdi. Shaharda faqat bitta trolleybus marshrути qoladi. Moskvada barcha muntazam trolleybus marshutlari 25 avgustdan boshlab elektrobus va avtobuslarga o'zgartirildi. Bu haqda Mosgortrans bosh direktori Leonid Antonovga tayanib TASS xabar berdi. Rossiya poytaxtida trolleybuslar harakatlangan so'nggi marshrutlar M4, 28, 59, 60, 64, 72 sonli yo'nalishlar edi. Trolleybuslardan voz kechish qarorini qabul qilish oson bo'lmadi, biroq biz tushunamiz. Bu oldingi qadam, kelajak elektrda harakatlanuvchi innovatsion transportlarniki, deydi Antonov. Uning so'zlariga ko'ra, Moskva meriyasi hurmat yuzasidan shaharda bitta trolleybus marshrutini Komsomol maydonidan Novoryazan ko'chasi bo'yicha harakatlanuvchi yo'nalishni butunlay qoldirish niyatida. Aynan ushbu yo'nalish bekorga tanlanmagan. Novoryazan ko'chasida 1937-yilning iyunida ikkinchi trolleybus parki ochilgan. Sog'liqni saqlash vazirligi O'zbekiston xalq artisti Dilbar Ikromovaning virusdan vafot etganini ma'lum qildi. Sog'liqni saqlash vazirligi so'nggi ma'lumotlariga ko'ra, Olmazor tumanida yashagan 81 yoshli erkak hamda Mirzo Ulug'bek tumanida yashagan 73 yoshli Dilbar Ikromova jami 2 nafar virusga chalingan bemor vafot etdi. Mirzo Ulug'bek tumanida yashagan 73 yoshli vafot etgan bemor O'zbekiston xalq artisti Dilbar Ikromova bo'lib, 25 avgust kuni uning olamdan o'tgani xabar qilingan edi. Ayni paytda Sog'liqni saqlash vazirligi aktrisaning virusdan vafot etganini tasdiqladi. Shuningdek, Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lum qilishicha, ayni paytda yurtimizda 35983 nafar virus infeksiyasiga chalingan fuqarolar sog'aygan. Ichki ishlar vazirligi sudda yutqazdi. Avtomobillarning orqa oynasiga parda taqish mumkin. Oliy sud matbuot xizmati uzoq paytdan beri ijtimoiy tarmoqlarda muhokama bo'lib, yakuni kutilayotgan sud ishi haqida xabar berdi. Bayon qilinishicha, 2019-yil 6-sentyabr kuni Buxoro shahar ma'muriy sudi tomonidan fuqaro Bahranovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 126-moddasining 1-qismi bo'yicha yuritilgan ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ishi ko'rib chiqilgan. Sudning qaroriga muvofiq, Bahranovning harakatlari ma'muriy huquqbuzarlik alomatlari yo'qligi sababli unga nisbatan bo'lgan ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ishi O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 271-moddasining 1-bandiga asosan tugatilgan. 2019-yil 2-oktyabr kuni Buxoro viloyati ma'muriy sudida Buxoro shahar ma'muriy sudining 2019-yil 6-sentyabrdagi qaroriga nisbatan Buxoro viloyat ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan keltirilgan kassatsiya shikoyati ko'rib chiqilgan. Kassatsiya instansiyasi sudining qaroriga muvofiq Buxoro shahar ma'muriy sudining 2019-yil 6-sentyabrdagi Bahranovga oid qarori o'zgarishsiz, shikoyat qanoatlantirishsiz qoldirilgan. 2020-yil 25 avgust kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi ma'muriy ishlar bo'yicha sudlov hay'ati tomonidan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Buxoro shahar ma'muriy sudining 2019-yil 6-sentyabrdagi qarori va Buxoro viloyati ma'muriy sudining 2019-yil 2-oktyabrdagi qarori ustidan bergan nazorat tartibidagi shikoyati ko'rib chiqilib, ushbu sud qarorlari o'zgarishsiz qoldirildi. Andijon viloyati hokimi maktab bitiruvchilariga 5 million so'mdan sarmoya berdi.
2020-yil 22 kuni Andijon viloyati hokimi Shuhratbek Abdurahmonov Andijon shahridagi 30-umumta'lim maktabida bo'ldi. Bu haqda Andijon viloyati hokimligi matbuot xizmati xabar berdi. Ushbu muassasada hokim yangi o'quv yiliga puxta tayyorgarlik ko'rilishi, jumladan maktab o'quvchilari uchun yanada qulay shart-sharoit yaratish maqsadida har bir sinf xonasini yangi va zamonaviy parta va stullar hamda dars mashg'ulotlarini yanada sifatli olib borilishi uchun elektron doskalar bilan ta'minlash bo'yicha mutasaddilarga topshiriqlar bergan edi. 24-avgust kuni Abdurahmonov muassasada berilgan topshiriqlar asosida olib borilayotgan amaliy ishlarni ko'zdan kechirdi. Bundan tashqari mazkur muassasani tamomlab, kasb-hunar egallagan 11-sinf bitiruvchilarining 14 nafariga tadbirkorlikni rivojlantirish uchun har bir bitiruvchiga sarmoya uchun 5 million so'mdan kredit mablag'larini topshirdi. Tibbiy buyumlar ishlab chiqarish uchun litsenziya bekor qilinadi. Sifat kafolati yuzasidan izoh berildi. 2021-yil 1-yanvardan tibbiy buyumlar ishlab chiqarish va sotish bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlar uchun litsenziya olish tartibi bekor qilinadi. U holda dori vositalari yoki tibbiy buyumlar sifati qanday kafolatlanadi? 25-avgust kuni Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligidagi matbuot anjumanida Adliya vazirligi mas'ul xodimi Dilshod Shodiyev mazkur savolga javob berdi. Litsenziyalashdan tashqari yana qanaqangi tartibga solish usullari bor ekan degan savol paydo bo'ladi. Buni aynan tibbiy buyumlar misolida ko'radigan bo'lsak, bilamizki, tibbiy buyumlarning asosiy qismi davlatning bir nechta tashkilotlarida nazoratdan o'tkaziladi. Deylik, tadbirkor shunday buyumlarni ishlab chiqardi, so'ng Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi farmatsevtikani rivojlantirish agentligidan davlat ro'yxatidan o'tkazilishi kerak. Bu jarayon oson emas. Unga 3 oydan 6 oygacha vaqt ketadi. To'g'ri ishlab chiqarganmi, yo'qmi aniqlanib, ro'yxatga olinadi. Tibbiy buyumdan foydalanish mumkinligi to'g'risida xulosa beriladi. Bu tartib saqlanib qoladi. Keyin o'z standart bor, undan ham o'tiladi. Farmonda texnik tartibga solish ham hisobga olingan albatta. Nimalarga rioya qilinishi kerakligi hammasi belgilangan. Avvallari tadbirkor shuncha tashkilot nazoratidan o'tib, keyin litsenziya olish uchun murojaat qilar edi. Bu organlar tekshiruvning barcha qismini qamrab olgani uchun biz litsenziyani bekor qilishga qaror qildik. Lekin xavfsizlik talablari doimiy nazoratda bo'ladi, dedi Dilshod Shodiyev. Migrantlarni ro'yxatdan o'tkazish va xabardor qilish tizimi joriy etiladi. Rossiyada mehnat migrantlari harakatlarini nazorat qilish imkonini beruvchi ro'yxatga olish va xabardor qilish platformasi joriy etiladi. Bu haqda Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi xabar bermoqda. Platforma uchun 200-500 million rubl sarflanadi va u davlat xizmatlari portali bilan integratsiya qilinadi. Mazkur xizmatdan mobil ilova orqali Rossiya hududida ham, undan tashqarida ham foydalanish mumkin bo'ladi. Platforma chet el fuqarolarining yagona ma'lumotlar bazasini shakllantiradi va idoralar ularga elektron davlat xizmatlarini ko'rsatish uchun o'zaro ma'lumotlar almashish imkoniyatiga ega bo'ladi. Mutaxassislarga ko'ra, migrantlarni monitoring qilishning amaldagi tizimi mamlakatga kirish-chiqish sanasi va joyi to'g'risidagi ma'lumotlarga asoslanadi. Ammo yangi tizimda ularning mamlakat bo'ylab harakatlanishining kuzatilishi, xalqaro hujjatlar, xususan shaxsiy ma'lumotlarni himoya qilishning Yevropa reglamentiga ko'ra noqonuniy bo'lishi mumkin. O'zbekiston MDH doirasida migratsiyani tartibga solish haqidagi kelishuvga qo'shildi, deb xabar qilmoqda Norma.uz. Ushbu shartnoma mustaqil davlatlar hamdo'stligi ishtirokchi davlatlarining mehnat migratsiya va aholini ijtimoiy himoya qilish bo'yicha maslahat kengashini tashkil etish to'g'risida 1992-yil 13-noyabrdagi bitimga o'zgartirishlar kiritish haqidagi bayonnomasidir. Hujjatda migratsiya sohasida hamkorlik qilish bo'yicha hamdo'stlik organlarining vakolatlarini taqsimlash nazarda tutiladi. Hamda MDH ishtirokchi davlatlarining migratsiya organlari rahbarlari kengashi va maslahat kengashi o'rtasida migratsiya sohasidagi funksiyalarning takrorlanishini istisno etiladi. Bu MDH ishtirokchi davlatlarining ijtimoiy mehnat sohasidagi kelishuv siyosatining yanada samarali tarzda ishlab chiqilishiga imkon beradi. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi mazkur xalqaro shartnomani amalga oshirish uchun mas'ul bo'lgan vakolatli organ etib belgilandi. Moliya vazirligi va Sog'liqni saqlash vazirligi unga ko'maklashadi. Tashqi ishlar vazirligi tegishli bildirishnomani depozitariyaga yuboradi. Bayonnoma O'zbekiston uchun kuchga kirganidan keyin Vazirlar Mahkamasi uning qoidalari amalga oshirilishi ustidan nazorat qiladi. Siyosiy partiyalarning va'da berib hali bajarilmagan vazifalari.
Saylovlardan so'ng 8 oy o'tdi. Siyosiy partiyalar saylov oldi dasturlari amalga oshirish ustida ish olib bormoqda. Jumladan, O'zLiDeP ma'lum qilgan korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha alohida organ tashkil etildi. Milliy tiklanish yangi tahrirdagi vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonun loyihasini ishlab chiqishda ishtirok etdi. Adolat sotsial-demokratik partiyasi innovatsion faoliyat to'g'risidagi qonunni, Xalq demokratik partiyasi esa o'qituvchilar va shifokorlar mavqeini oshirish zaruratini ilgari surdi. Ekopartiya yashil texnologiyalarni qo'llab-quvvatlamoqda va Orol dengizi bo'yicha daraxtlar ekishni ko'paytirishga hissa qo'shmoqda. Rossiyada ishlagan davr pensiya tayinlashda hisobga olinadimi? Amaldagi pensiya qonunchiligiga asosan chet elda ishlagan davrlar quyidagi shartlarga ko'ra mehnat stajiga qo'shiladi. 2019-yil 1-yanvarga qadar bo'lgan davr uchun O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi budjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga sug'urta badallari to'langan taqdirda, 2019-yil 1-yanvardan keyingi davr uchun yagona ijtimoiy soliq to'langan taqdirda, chet elda ishlagan davrlar uchun ijtimoiy soliqlar to'lash Vazirlar Mahkamasining 2016-yil 22-fevraldagi 46-son qarori bilan tasdiqlangan nizomda belgilangan. Bunda chet elda yollangan holda ishlovchi shaxs pensiya bilan ta'minlash miqdoridan kelib chiqib, pensiya jamg'armasiga yagona ijtimoiy to'lov miqdorini mustaqil ravishda, biroq yiliga pensiya jamg'armasiga yagona ijtimoiy to'lash sanasida qonun hujjatlarida belgilangan pensiyani hisoblashning bazaviy miqdorining 4,5 barobari miqdorida belgilashi mumkin. Chet elda yollangan holda ishlovchi shaxs tomonidan yagona ijtimoiy to'lov to'lash quyidagi tartibda amalga oshiriladi. Har oyda yoki har chorakda bir yo'la O'zbekiston Respublikasiga kelgan kunidan boshlab 3 yil mobaynida